Assalomu alaykum akalar, charchamayapsizlar. Mana arpani sifati ko'rishlar mumkin. O'tgan safar so'radinglar, bizga ham yo'qmi dedinglar. Mana 4 tonna topdi. Fermer o'zi. O'rtada odam yo'q. Mana ko'rishlar mumkin. 4 tonnadan oshiqroq chiqadi. Fermer nomerini yozib qo'yaman. Telefon qilasizlar, aloqaga chiqasizlar, qilib beradi, xudo xolasa. Bu yerda press ham bor, arpa press ham bor. Uni ham videosini qo'yib qo'yaman. O'sha bitta odamniki, bitta telefon qilasizlar, xohlasanglar arpa press, xohlasanglar mana arpani o'zi, xohlasanglar bu yerda bor. Telefon qilaverasizlar. Mana bu orasini qaranglar, bu zubachiskaga o'xshaydi. Mayim bo'yotibdi. Mana bu esa bu yerda press mana. Bu birinchi o'rinmiki. Mana ichiga olib ko'rdim. Ha, ichi prosta tashqari turganda usti sarg'ayib ketgan, ichi lekin hali ushlab turibdi massivasini. 90 chiqdi. Men nomimdan chiqsanglar arzon qilib kelishtirib qilib beradi. Bu yerda hozir 800 tacha bu yerda bor. Bir mingtadan oshiq arpa pressi bor. Telefon qilasizlar, shoshilib qolinglar, bilasizlar, sizlarga arzonroq, sifatli narsani tavsiya qilamiz. Hammalarning chorvalarga baraka bersin, ishinglarga omad. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar.